Uchinchi qadam. Ehtiyojmand aholini kundalik zarur tovar va xizmatlar bilan ta'minlash. Tovar va xizmatlar qulayligi hayot sifati uchun muhim. Statistik ma'lumotlar keyingi yillarda aholining real daromadlari doimiy o'sayotganini ko'rsatmoqda. Aholining arzon va sifatli ijtimoiy muhim mahsulotlar bilan ta'minlash daladan dasturxonga mexanizmi muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Har yili 30 ga yaqin turdagi tovarlar sotish bo'yicha arzonlashtirilgan maxsus rasta va savdo nuqtalari tashkil etilmoqda. Aholining asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash bo'yicha hukumat qarori muntazam qabul qilinib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasining oziq-ovqat xavfsizligi va sog'lom oziqlanishni ta'minlashning 2030 yilgacha bo'lgan strategiyasi qabul qilindi va amalga oshirilmoqda. 2023 yilning 1 mayidan boshlab ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan aholining zarur tovar va ijtimoiy xizmatlar xarajatlariga qo'shilgan qiymat solig'i qaytarilmoqda. O'zgalar parvarishiga muhtoj, nogironligi bo'lgan shaxslar, yolg'iz keksalar har oyda 15 turdagi, demak, oziq-ovqat mahsulotlari va 4 turdagi gigiyena tovarlari bilan bepul ta'minlash yo'lga qo'yilgan. Natijada O'zbekiston oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha BMTning 1000 yillik rivojlanish maqsadlariga erishgan dunyodagi 14 davlatdan biriga aylandi.